İslomda onani haqqi otanikidan ham ustun turadi. Bu yerda o'tirganlar, erkaklar o'tiribmiz. Lekin haq doirasida bilinglar, onalarning haqqi otalarinikidan ustun turadi. Ba'zi bir kitoblarda aytilgan ekanki, otani haqqini ado etsa bo'ladimi desa, otani haqqini ado etsa bo'ladi. Qanaqa qilib desa, agar oti qul bo'lsa, uni sotib olib ozod qilsa, otani haqqini nisbatan demak e'tibor qilib ozod qilgan bo'ladi, demak haqqini ado etgan bo'ladi. Lekin onanikini hech zamonda nima qiladi? Ado eta olmaydi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning oldiga kelib bir odam, "Ey Allohning rasuli, menga yaxshilik qilishlik eng haqli odam kim?" dedi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam onang, yana so'radi, "Kim?" dedi. Onang, uch marotaba so'radi, onang. So'ngra dedi, "So'ngra otangni marhamat qilganlar." Mana shundan ham ayollarning haqqi, hurmati, balaligini bilib olsak bo'ladi. Yaqinda bo'lgan bir voqeani aytib beramiz. Saudiyaning shayxlaridan, voizlardan birlari aytadi. Odatdagidek Saudiyada, Misrlarda ilm halqalari ko'p bo'ladi. Ya'ni biz faqat jumada yig'ilsak, ularda boshqa manzil makonlarda ham ilm halqalari bo'lib turadi. Shu shayxlardan birlari aytayaptilar. Odatdagidek bir darsda bir to'da jamoat jamlanganida, ularni ogohlantirmasdan, e'tibor qilmasdan ulardan 8 kishini chaqirdim dedilar. Ya'ni mana shunaqa bizga o'xshab suhbat qilib turgan ekanlar, 8 odamga turing deb hech bir ogohlantirsa 8 kishini chaqirdim. So'radim. Telefoningizga chaqirig'iga onangizga nima deb nom qo'ygansiz? Birlar aytdiki, "Men telefonimga onamni, onajonimni yozib qo'yganman." Yana birlar aytdiki, "Mehribonim" deb yozganman. Yana birlari "Volidam" deb yozganman. Yana birlari "U", yana birlari "Bu". Lekin shu o'rinda bir 23 yoshli o'spirin yigitni javobi meni hayratga soldi. Onasini chaqiradigan tugmaga yozgan ekanki, shundoq yozgan ekan. Ey o'g'il, menga javob ber. Men seni jannatingman deb yozib qo'ygan ekan. Ha? Telefonda jiringlab qolsa qaraymiz a. Ha, onam telefon qotgan ekanlar. Hozir boshlaydilar. Dori qolmabdi ekan. Hozir bir narsalarni buyurib qoladigan, ro'zg'orda u yo'q ekan, bu yo'q ekan, kech shuni olmay qo'ya qoling. Birozdan keyin o'zim chetroqga o'z telefon qilaman. Ba'zi bir farzandlar oshna og'ayni yo'ri birodar jabr obro' e'tiborli odamlarning ichiga kirib qolsa, onasi telefon qilib qolsa, otasi telefon qilsa qarab turib, "Obbo, shu yerda ham tinch qo'ymayapsizlar" deb bosib qo'yadi. Bosib qo'yadigan insonlar bor. Haligi yigitning javobini qarang. Nima deb yozibdi? "Ey o'g'il, telefoningni ol, albatta men seni jannatingman." Shayx aytadi, u onasiga e'tiborni qarang deydi. Onasi uni jannatga olib kiradiganligini bilib, mas'uliyatni his qilib, onasini mana shunday yozib qo'yibdi. U har safar telefoniga qaraganda, "Onam telefon qilyapti, volidam telefon qilyapti" demaydi, balki "Meni jannatga olib kiradigan onam telefon qilyapti" deb qaraydi. Birodarlar, hozir ichimizda telefonga biz onalarimizni nima deb zikr qilib yozib qo'ydik? Qaraylik telefonlarimizga nima deb yozganmiz? Agar hozirgi kunda onalari, otalari hayot bo'lib turganlardan so'raylik. Agar ota-onangiz hozir hayot bo'lib tursa, nima qilardingiz? So'rang ulardan, aytishadi, "Dunyoni bo'lsa hammasini ostlariga sochardim." Agar ota-onam hayot bo'lib menga duo qilib turganida, onam qarib, qartayib, ikki qo'lini ochib meni duo qilib turganida, onamni mashinamga solib, qayerga bo'lsa olib borgan bo'lardim. Dunyoni nima lazzatli taomlari bo'lsa qo'limdan kelgancha harakat qilgan bo'lardim. Bugun onasiga e'tibor bermayotganlar, otasiga e'tibor bermayotganlar, onasi, otasi qo'rqadiganlar bor ekan, shu telefon qilishga hozir o'g'limga telefon qilsam bir narsa deb qolmasmikin deydiganlar bor ekan. Xijolat bilan telefon qilayotganlar bor ekan. Birodar azizlar, bilib qo'yinglar, kim qaysi birlarimizni ota-onalarimiz agar bizlardan xijolat bo'lib telefon qilishlikka, gapirishlikka xijolat bo'lib turgan bo'lsa, o'sha odam bilsin, u ota-onasiga oq bo'libdi. Ota-onasiga oq bo'libdi. Qachonki farzandlar undan xijolat tortib telefon qilishlikka, bir narsalarni so'rashlikka orinib turgan bo'lsa, mana shu odam ota-onasiga oq bo'libdi, birodarlar. O'zlarimizni, hayotlarimizni bir to'g'irlab olaylik. Ota-onalarimiz g'animat. Onalarimiz, mushfiq onalarimiz g'animat. Bularni harakatimiz nima desa, bularni huzurida jannatni topishlikka harakat qilishligimiz kerak. Alloh saqlasin. Burnimiz yerga ishqalanib xor bo'lib ketishdan Alloh saqlasin. Ota-onalarimiz hayotmi? Bularni xizmatlarini qilaylik. Onalarimiz hayotmi? Ularni xizmatlarini qiling. Ularni oldidagi mas'uliyatni, ularni oldidagi xizmatlarni bir e'tiborga olib qo'yishligimiz kerak ekan.